Man qilmayman. Manga qara, san mani болтун qilib qo'yyapsan. Man buni oldi pulini olib qo'yganman, qilasan уже. Конкурент lar rosa kassim nimadir qilib qo'yadi. Boshni qotirma, kir, давай. Aka, bitta narsa, bu videoni 12 ta viloyat, СНГ davlatlari ham ko'radida. Qarang, 6 oy garantiyasi bor, 6 oy garantiyasi bor. Servis xizmati Servis bor. xizmati bor. Keyin, misol uchun, vodiy bo'ylab доставка miz bepul. Доставка larimiz bepul. Toshkent hamda vohaga kelishilgan holda. Ha, keyin beshinchisi sifat. Sifatimiz Ha, aka, sifat bo'yicha. Oltinchisi narx bo'yicha. Narx. Любой joy bilan solishtirib ko'rasizlar. Eng yettinchisini aytaman, o'rtoqlar, o'zinglarni brendinglarni ham bemalol, xudo xohlasa, tushirib, qo'yib, чётко qilib chiqazib berishar ekan. Bemalol ishonsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Hozir endi necha xil turdagi mana shunaqa холодильник larimiz bor? Barcha turdagi холодильник larni размер lariga qarab bo'lsa ham yasab beriladi. O'shanda xohlagan Xohlagan turda холодильник ni yasab beriladi. O'rtoqlar, короче, холодильник ni bog'iga kelganman. Bemalol, xudo xohlasa, mana shu bog'idan o'zinglarga yoqqanini uzib olsanglar bo'ladi. Narxlari любой joy bilan solishtirib ko'rsanglar bo'ladi. Hech kim bizani oldimizga tusha olmas ekan, o'rtoqlar. Manzilani eslatib qoldiramiz: Usmon Nosir, Yangi bozor yo'nalishidagi 48 B ga bemalol kelaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiraman, xudo xohlasa, резко aloqaga chiqib, заказ berib tashlanglar. Mani nomimdan chiqqanlarga shunaqa chegirma qilib beraman deyaptilar, bunaqasini hali O'zbekiston his qilmagan. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Videoga layk bosib, tarqatib qo'ysanglar, juda ham zo'r bo'lardi. Rahmat.